O'zbekistondagi inson huquqlarini himoya qilish alyansi faoli Jizzax viloyatining Zomin tumanida istiqomat qiladigan fermer Aliqul Sarimsoqov Jizzax shahridagi ruhiy kasalliklar shifoxonasidagi 16 kunlik tutqunlikdan so'ng 3 iyul kuni qo'yib yuborildi. O'shandan buyon uy qamog'ida bo'lgan Aliqul Sarimsoqov pasportsiz Toshkentga qochib kelganini aytadi. 10 kun, 13-chi kungacha 10 kun uyda ushlab o'tirdi. Uchastkavoy o'tgan Abdusamad bilan boshchiligida. Pasportimni olib qo'ydi, boshqa qildi. Dedi Aliqul Sarimsoqov. Huquqfaoliga ko'ra uni aldab militsiya bo'limiga chaqirgandan so'ng majburan ruhiy kasalliklar shifoxonasiga yotqizishgan edi. 17-chi kuni viloyat tergov bo'limi boshlig'i telefonda chaqirdi. Buyog'a ochiq tarqatganidan darrov qayerdandir xabardor topganmi, boshqa qilinmi? Shavkat Mirziyoyev bosh vazirni sudga berganmisan? Bo'ldimi? Shu o'z haqqini talab qilganim uchun viloyatga tergov bo'limi chaqirib olaydida kechgacha 17 kuni viloyatga erimagan militsiya bar hangama qilib qo'yib kechqurun jindixonaga oborib hech qanday hukm mahalladan hech qanday hujjatsiz asossiz ravishda chiqarib bolimsaga oboraydida hech nima ko'rsatmadida. Men bir inson emas, bir qo'ydi, bir moldir, bunday sudrab molxonaga qamoqqa qatori tentaqalarga kirgizib qo'ydi tentaklarni orasida, deydi fermer. Aliqul Sarimsoqovga ko'ra u 3 kun davomida bu zo'ravonlikka qarshi kasalxonada ochlik e'lon qilgan. Bunda xabar topgan Aliqul degan saytlar Aliqul degan glavvrachi oldiga chaqirib olibdi. Inyeksiyani boshladi. Mana keyingi 10 yil buqlarda hamma taraf tinchlik bo'lib, hamma taraf o'zgaryapti. Siz nima norozimisiz deydi. Albatta noroziman dedim. Nima unda yolg'on gapirasiz? Hamma narsani o'zlaringiz tashkillashtirasiz. Mana zavod fabrikasi hammasi shunday ravishda Shavkat Mirziyoyev boshlig'ida yo'q qilishlarda odamlarni chet ellarga mardikarlikka jo'natishlar. Uni orqasidan oila a'zosi bitta oilalar mardikarlikka chiqyapti. Men 53-tadan tak o'zimcha xulosa qilib chiqdim. U yerda bir 6-tasimi haqiqatdan tender. Qolani hammasi adolatsizlikdan mana shu yerga qilib saqlanib aytganlar deb xulosa qilib chiqdim. Bir ikkitasidan soppa soq odamlar tazyiqqa uchrab mana shunday o'tirganlarni arzalarini yuborib chiqdim, dedi fermer. O'zbekistondagi inson huquqlarini himoya qilish alyansi faoli Shuhrat Rustamovning aytishicha, Shavkat Mirziyoyevni sudga bergan fermerdan rasmiylar shu tariqa o'ch olgan. Bu naq jinoyat bu qizil. Mana shu Sarimsoqovni harakatini to'xtatish, shikoyat yozishni to'xtatish maqsadida qilinyapti. Buni bagajida chemodanida bir chemodan jinoyat bor, bunga nisbatan sodir etilgan. Ana shularni ochilib ketishini oldini olib, buni shuhusga chiqib, hali jiniga chiqarmoqchi bo'lishgan. Yaxshi, biza bu yoqdan qahqaylab o'zi vaqtda harakat qilib qo'yganligi uchun bunga psixotrop moddalarni berishga ulgurishmagan. Bularni kirdi kori ko'rinib turibdiyu, agar bular asosli ravishda qabul qilganda edi, mana sud qarori biz oldinga tashlagan bo'lardi. Yo'qda sudda ajrini bilan joylashtiriladi bunaqa odamlar, dedi Shuhrat Rustamov. Aliqul Sarimsoqov O'zbekiston bosh vaziri Shavkat Mirziyoyev ustidan Oliy sudga joriy yilning 12 may kuni ariza topshirgan edi. Sarimsoqov Mirziyoyevni shikoyat arizalariga javob bermayotganlikda ayblagan. Javobini ololmagan shikoyatlarida Aliqul Sarimsoqov Jizzax viloyatidagi amaldorlarning g'ayriqonuniy harakatlari ustidan arz qilgan. Huquq faoli fikricha, bosh vazir bu amaldorlarning homiysi bo'lganligi uchun ham uning shikoyatini e'tiborsiz qoldiryapti.